Assalomu alaykum. Qibrayda 22 ta mana shunaqa kottejlar sotuvga chiqqan. Har bitta kottej 3 sotixdan 4,5 sotixgacha yer maydoni. Xonadonlarning hajmi, kottejni hajmi 320 kvadratdan iborat. Ichida 100 kvadrat podvali ham bor. 5 ta xona, 4 ta санузел, свет, gaz, suv, kanalizatsiya barcha sharoitlarga ega. Ko'rib turganingizdek, biz hozir mana showroomda turibmiz. Basseyn, hamma sharoitlar bor. Bu fasad hozir экспериментальный, o'zgaradi, более хай-течный variant qilishadi, bundan ham chiroyliroq bo'ladi. Yuraylik ichkariga, ichini ham ko'rsataman. Narxiga keladigan bo'lsak, 200 000 dollardan boshlanadi. Aloqaga chiqinglar, sog' bo'linglar.